Hurmatli harbiyler, vatan himoyachilari, qadrli faxriylar. Avvalo barchangizni O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 32 yilligi hamda vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Kapitan Fazlullo Tabrashov yetib keldi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Qurolli kuchlarimizda oxirgi yillarda ulkan islohotlar, Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni va qo'mondonlarimiz tomonidan ulkan islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu islohotlar bilan bir nafasda o'sib borayotgan ofitser sifatida shuni ta'kidlashim joizki, 2018-yil Chirchiq oliy tank qo'mondon muhandislik bilim yurtini tamomlab, qo'shinlarga ofitser faoliyatimni boshlaganimda qo'shinlarda tanklardan otish, tanklarni otishga tayyorlash, otish vazifalarini yechish to'g'risida qo'shinlardagi mutaxassislar yetishmas edi. Prezidentimiz, Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni tomonidan bildirilgan ishonch, yaratilgan sharoitlardan unumli foydalangan holda qisqa muddat ichida mutaxassislarimiz bilan Rossiya Federatsiyasida o'tkazilgan xalqaro musobaqalarda faxrli birinchi o'rinni egalladik. За последние 5 лет в вооруженных силах Республики Узбекистан произошли следующие изменения. Нагрузка боевой подготовки повысилась в 4 раза. Индивидуальная нагрузка на военнослужащего повышена в 2 раза. Получены уже новые современные вооружения и военная техника, которая обеспечивает высокоточное и высокоэффективное выполнение поставленных задач. А также именно в Самаркандской области более 500 военнослужащих были обеспечены жильем по ипотечному кредиту. Это обязует нас беспрекословно выполнять все приказы и свободу нашего народа.